4-sentyabr sanasidan barcha ta'lim muassasalarida o'quv jarayonlari boshlandi. Albatta, ta'lim dargohini sog'ingan o'quvchilar bilan bir qatorda maktabga bilim olishdan ko'ra o'zida bor bo'lgan qimmatbaho narsalarini ko'z-ko'z qilish uchun keladiganlar ham topiladi. Gap isboti bilan deganlaridek, bugun ijtimoiy tarmoqda Surxondaryo viloyatidagi maktablarning biriga o'quvchi qizlar Malibu avtomobilini boshqarib kelganligi aks etgan video tarqaldi. Yodingizda bo'lsa, 2020-yilda haydovchilik guvohnomasini 16 yoshdan berilsin degan taklif muhokamalar markazida bo'lgan edi. Aynan shu yoshda bolalarda maqtanchoqlik, oliftagarchilik kabi holatlarning avjiga chiqishi va bu uning ta'lim olishiga yaxshigina to'siq bo'lishi sabab qilib ko'rsatilib, taklif o'z tasdig'ini topmagan edi. Surxondaryodagi holat ham aynan shu o'smirlik yoshidagi maqtanchoqlikning bir ko'rinishiga yaqqol misol bo'la oladi. Hurmus batafsil holatni o'rgandi va bizga xabar qildi. Xalqimizda bir bolaga 7 mahalla ota-ona degan naql bor. Biroq so'nggi vaqtlarda bu naqlni ishlatadigan va unga amal qiladiganlar kamayib ketdi. Natijada o'ziga xon, ko'lankasi maydon bo'lgan yoshlar yomg'irdan keyingi qo'ziqorindek ko'paydi. Haydovchilik guvohnomasiga ega bo'lmasa-da, otasiga tegishli bo'lgan Malibu avtomashinasini maktabga haydab borgan va dugonalari bilan ko'cha kezgan bu qiz aslida Termiz shahri 11-sonli maktabning 11-sinf o'quvchisi ekanligi ma'lum bo'ldi. Bu nima bu? Bu nima degani? Bu tushib, syomka qilib, qilib o'ynab kulib, bu nima degani? Aytinglar-chi, tarbiyasi bilan yetarli darajada shug'ullanmagan hisobli ota-onalar mana 47-chi modda bilan sizlarga chora ko'ramiz. Termiz shahri ichki ishlar boshqarmasi binosiga huquqbuzar haydovchi bilan birgalikda sayr qilgan dugonalarning ota-onalari va maktab mas'ullari chaqirtirilib, muhokama yig'ilishi o'tkazildi va ularga qilmishi qanday salbiy oqibatlarga olib kelishi mumkinligi tushuntirildi. Kimlar uchundir oddiy holat bo'lib ko'rinayotgan ushbu vaziyat ayanchli yakunlanishi ham mumkin edi, chunki yo'llarda uchrayotgan baxtsiz hodisalarning 70-80% 18 yoshdan 30 yoshgacha bo'lgan haydovchilar. Ustiga ustak, bu haydovchida avtomashina boshqarish huquqini beradigan hujjat yo'q. Transport vositasini boshqargan fuqaro hamda yonidagi yo'lovchilar ma'muriy huquqbuzarlik uchun javobgarlik yoshiga yetganligi sababli ularga nisbatan ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksi 135-chi moddasi bilan hamda yo'lovchilari ota-onalariga nisbatan ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 47-chi moddasi bilan chora ko'rildi. Bundan ilgari ham ushbu haydovchiga nisbatan, ya'ni qo'shtirnoqchidagi haydovchimizga nisbatan, fuqaroga nisbatan xuddi shu tarzda chora ko'rilgan edi. Afsuski xulosa chiqarmagan, maktab boshlanishi bilan o'sha o'quv dargohiga transport vositasini boshqarib borganligi buni hozir muhokama qilinishida uni oqibatlari sodir bo'lishi mumkin bo'lgan yo'l transport hodisalarining kelib chiqishiga sabab bo'lib qolishi tushuntirib berildi. Bugun Sardorbek Lolayev, Jaloliddin Bobomurodov, Surxondaryo.